Farzand ne'mati bilan siylangan har bir inson uning sog' salomat voyaga yetishi uchun barcha qiyinchiliklarga bardosh beradi. Orifjon hali 1 yoshga ham to'lmagan. Qashqadaryo viloyatida tug'ilgan bu bolakay o't yo'lining yopiqligi tashxisi bilan dunyoga kelgan. Hozir qorni shishib, taloqqa kattalar ishlagan, jigar qotgan, ko'zlar sarg'ayib ketgan, mana qorni shishib ketyapti. Qon emganda, qon to'yganda yozishga qiynaladi, siyishga qiynaladi, siydik qizor qon deb bo'lib ketdi. İçinde deyip gidiyordu. Ama vakti tutup gidip kaldı, cigarlı. Zararlanıp gitti. Kıyılarım yaşam şu da kıyılacağım. Her gün ağladığını görüp günden günye bana şunca davana ne yaptı? Aldığına git şu kornuya arkaya git yaptı da bu. Yüdeki mağullarını hem sattık gibi hem masana. Dur ay bir şeyden beri bu karacatın koyduğu da bor pul demişler. Bu xastalik oqibatida unda jigar qotishi kuzatila boshlagan. Shifokorlar bolada zudlik bilan jigar ko'chirish amaliyoti o'tkazish lozimligini aytishadi. Ammo oilada bunga imkoniyat yo'q edi. Bor budini sotgan oila yaxshi insonlar ko'magi bilan Hindistonga yo'l olishadi. Ayni paytda Orifjon xorijda murakkab operatsiyani boshidan o'tkazdi. Farzandining tuzalib ketishi uchun barcha imkoniyatlarini ishga solayotgan otasining ma'lum qilishicha, unda ketma-ket 2 ta jarrohlik amaliyoti o'tkazilgan. Birinchi operatsiya 26 avgust kuni o'tkazilgan bo'lsa, ikkinchi muolaja 12 sentyabr kuni amalga oshirilgan. Ayni paytda oila musofir yurtda moddiy qiyin ahvolda qolgan. Umid qilamizki, musofir yurtda bemor farzandi bilan qolayotgan otaga yordam qo'lini cho'zishni istagan savob talab insonlar oramizda ko'plab uchraydi.